Hurmatli obunachilar, bugun bomba video bo'ladi. Sababi Doniyor aka bitta patchka Nexia 2 olib kelganlar ekanlar. O'zim ham ko'rganim yo'q. Patchka 100% javob deyaptilar. Ko'ramiz qanchalik javob ekan. O'zim ko'rganim yo'q. Bitta like bossanglar, kommentarda fikrlaringizni albatta yozib qoldiringlar do'stlar. Video qilamiz birga. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Ruslan aka, siz patchka deganingiz shu mana marhamat. Mana bu mashinamizni probega 5000 ta yurgan. 5753 kilometr bizlar kompyuter qilayotgan paytimiz mana 5682 kilometr edi. 100% patchka bo'ldi. 100% patch slotigacha turibdi. 9 avgust kuni. Bu yili necha ekan buni? Yili 15 ekanini ham. Bittasi lyuks konditsioner, bittasi lyuks bez konditsioner ekan. Buni 2000 ta yurgan. Bu mashinalarni olishimizdan maqsad nima? Dasi videolarigacha bor turgan holati buni qarang. Do'stlar mana rasmlar ne? Ana ko'ringlar. Bu qayerga saqlangan mashina? U ana. Jialni saqlangan patchka mashina ekan. Kecha, ha, patchka kecha mana uylaridan olib kelyapmiz. Videolargacha qo'yib beramiz, xudo xohlasa. Albatta, bu aka bu mashinamizni olishimizdan maqsad shu Maker Avto Salon Nexia 2lar juda ko'p sotyapti. Shunga nisbatan bizlar bu mashinani oldik, bu mashinani olgan pulimiz, video, zaps hammasigacha turibdi. 11500 ga shaxsan o'zim kecha kechqurun shuni sotib olib kelib ofisga qo'ydim. Instagramga ham dajik istora qilib qo'ydik shuni. Mana mashinalar kechqurun 11500 dollar dajik videolargacha qo'yib beraman shu mashinani olgan pullarimizga. Buni oz sotuvda bularni 11600 dollar deyapmiz. Buni ustiga bizlar hech qanaqa pul mindirmadik. Sababi buni shu Maker Avto Salonni o'zining obro'si uchun olib kelib qo'ydik. Bazı insanlar soruşu mümkün. Bunu satıştan maksat fayda bulmasa ne maksat olabilirse. Ben yakış göremem Nexia 2 maksat satıştan. Bana güde yakış göremem. Şu üçü Nexia 2'nin öz pülüge alıp gelip öz pülüge satı yapmış. Ruslan Akay bana maşını... Bitti kurayla gindi. Albatta iş olmaganlar için. Dalil ispat bilen kompüterge birge borup ne işte kompüter desinler şunge pravet kekildi de. Ondan taşkarı koklagan ustalarıge o borup körsetemiz Akay. Faydan da bana. Nalayla. Mana bu seri nomer. Texpasport bilan to'g'ri keladi. 100%. Realni patchka ekan, qaranglar, choklarni. Dial. Motorlari ochilmagan patchka. Patchka aka bu mashin realni bu hamma o'ylashi mumkin. Doniyor aka qayerdan top kelyapsiz buni deb. Endi bizlar sizlar uchun albatta bizlar harakatda. Zo'r. Bunaqa mashin juda kam, juda noyob desak ham bo'ladi do'stlar. Eng qizig'i hozir ko'p insonlar orqa bagajni ochgandan keyin ishonsa kerak. Jap yo'q qaranglar. Bu salonni ham ko'rsatdim. Sababi Nexia 2 mashinni orqasidan taniydi hamma. Mana. Bu komplektlari. Bizga salon hidini sezyapsizmi aka? Chisti salon hidi shunday kelyapti. Boltları bilen bir hıl tutuldu. Bu ana. Karayla. Patçika zapas kesem geçilme gene gene var şey. Patçika tutuldu. Kilometre gene karay. Ana. Zavod iki kanda bir an. Dahşat. Salonu ki cüda kızık yapman leke donör hakan. Leke keçe haydadı mazıklı. Zor. Bu 2000 kilometre yürgen boşluğumuz. Ana. Trabege. Probega do'stlar ko'ringlar. 100% любой kompyuterlarga tekshirib olasizlar. Любой farqi yo'q. Patchka mashin. Yoqilishga qiyin. Endi ularni tozalashni hukmi. Chotki yoplab, chiziq-chiziqlari bilan 100%. Changi bilan turibdi. Changi bilan. Ruslan aka bundan keyingi yurgan esa 5000 ta yurgan. Buni ham narxi bir xil. 5000 ta. Bu ham patchka. Bu ham patchka. Shu udar Nexia-da, vashi udar Nexia. Bunaqasini hali. Azoblar video zapslarigacha bor olgan pulimiz. Konditsioner, unisi bez konditsioner. Bunaqasi Ruslan aka. 1.6 lyuks konditsioner. Olexlarga ham ko'rib borib ko'ringlar, hammasi ko'pincha tayyorlangan mashinalar. Bular o'z holatiga turgan mashinalar bular. Patchka.
bitta orqasini ko'rsatib. Zapaskalari, sholcha, zapur, hammasi pachka holatda. Yaxshi holatda. Yangi mashina ekan, realni yangi Nexa. Maza qilyapsizlar, davomimcha ko'rib buni. 5000 qancha? Zada. Xohlasalar bitta zadit qilib ovozini eshitiraman aka. Bitta zadit qilib qana ovozchasini deb ko'raylik. Do'stlar, qani bitta like bo'lsanglar endi bitta like do'stlar. Prostamix. Prostamix mahsulotimiz to'rburchak va qora qutida joylashgan bo'ladi. U flakon idishda quyilgan bo'ladi. Bu mahsulotimiz bugungi kunda juda ham ko'plab erkaklarimizda uchrayotgan, ya'ni peshob holatida achishish yoki shunga o'xshash holatlarimizga foydali. Nima sababdan biz sizga Prostamix mahsulotimizni tavsiya etamiz? Negaki, bu mahsulotimiz alhamdulillah halol va 100% tabiiy mahsulotdan tayyorlangan. Bu mahsulotimizni sotib olishdan va buni ishlatishdan aslo qo'rqmang. Alhamdulillah barcha bizning mahsulotimiz ishonchli. Bizga ishonishingiz mumkin. Ara qaytadan zat qilaman eshiting. Ovozchasini ko'ryapsizlarmi? Dahshatli ekan. Do'stlar, pachka Nexa do'stlar, buni fanatlari million to'g'risi yangi. Paytdan foydalanib olib kelsanglar Nexa 2 ga qiziqqanlar fanatlari uchun mana marhamat. Hech qayerdan topa olmaysizlar bunaqasini. Pachka, realni saqlangan. Ruslan aka, bu rasm hammasi bor. Bu mashinalar hisob ma'lumot turibdi haligacha. Shot spravka. Gap yo'q. Haligacha hisob ma'lumot bitta tex pasportiga. Tex pasport haligacha eski. Geçe eski. Eski tek pasport bu. Öşe payet olingan tek pasportlar bilan hozir hammaniki yangi chiqyapti. Ruslan aka bu mashinamizni boshlang'ich to'lovi xudo xohlasa harakat qilamiz to'ldan kelgancha 5000 dollar bilan ikkovini kirgizib chiqarib berishga. 5000 ga bu ham bunisi ham chiqishi mumkin albatta. 5000 dollar. Xo'p, bu mokrilar qanchadan chiqadi? Mokrilarimiz juda arzon, yaxshi balon turibdi Ruslan aka. Bu mashinni ham endi haydalgan mashin, unaqa bunaqa deyish noto'g'ri. Bu albatta non topar, pul topar mashinlar. Mexki balon turibdi. Pasatkasi zo'r mashin, holati ham juda ajoyib. Narxi ham juda kelishilgan narxga bo'ladigan oxirgi narxini aytib o'ramiz. Mana shunaqa salon ichi. Salonni ko'rsatalik. Cho'qolik barchasi mavjud. Tayyor mashin. Ha, tayyor mashin. U stiklopadyomli, polilyuks, mana bakaminkalar yangi turibdi. Mokri, rangi ham zo'r. 1.6. Suyagi ham yo'q, butun. Bitam bor, tayyor mashin. 2015 kuzov 16 chiqqan mashin. Gap yo'q. Buni narxi bo'ladigan Ruslan aka 6800 dollar, 2200 dollar evaziga avto kiritib beramiz. 6800 dollar oxirgi narxi, aziz obunachilar. Bundan pastni qilib bera olmaymiz. Orqasida o'zi metani bor. Mashin polni shunka bo'lgan, Ruslan aka mana. Polni shunka, 100%. Polni shunka qilingan mashin. Ishcha tayyor ekan. Tayyor mashin izyalni. Ichiga o'tirsangiz ham hech qanaqa shovqin yo'q. Ya'ni zo'r. Ba'zi shovqinlar bo'lishi mumkin. Nexa 2larda bu juda ajoyib turibdi. Jajib. Mokri rang. Kim shunaqa rangga? Mashin Samarqand shahriga aydalgan mashin. Yangi akkumulyator, holati juda zo'r. Zo'r. Mana. Marhamat, shunga polni ko'rasizmi? Buni bunaqa qilishdan maqsad mashin toza degan holatga, buni polni kimda qilinmaydi. Orqalari mana obshivkalar, chotki, shokkada turibdi. Bu kecha keldi, hali video qilganimiz yo'q, Ruslan aka, bu mashinamizni. Bilasizku, albatta siz bilan hamma chiroyli videolar chiqaryapmiz. Qara, yana bitta oqi. Oldidan ko'rsating bitta aka. Gibrid so'raganlar, so'ragan obunachilarimiz uchun gibrid motor, gibrid motor degan. Ruslan aka, buni oxirgi bo'ladigan narxi 6600 dollar, 2000 dollar evaziga shuni avto kredit qilib beramiz.
2000 dolar bilan. Gibrid motor, metan gazi bor. Hozir oldiniki ochaman. Gibrid, metan bor. Hamma narsa bor. Mashina holati idealni. Olib faqat minish kerak. 2000 dollar evaziga shu mashinam kredit bo'lib chiqib ketadi. 2000. Albatta. 2000 dollar. Zo'r narx, do'stlar. Boshlang'ich to'lovga 2000 dollar yetadi. 2200 dan 2000. Ana metan gazi. Metan. Zo'r. Orqalari bor. Qo'rq tuzda turibdi mana. Tuzda. Tinmay qoldi. Chotki, lekin Doniyor aka dahshat neks ekanlar, lekin shu pachkalari va shi zo'r. Ha, pachkalari yaxshi. Bunaqalarni ko'rganim yo'q. Endi bularning narxi buni saqlangani uchun shuncha qimmat turibdi. Sababi bu olgan inson ham o'sha payt bizlarga aytibdi, men o'zim bu mashinani 6800 dollar olgan edim. Ikkovini bir joyga olgan edim. Bular 4 ta edi, deyishdi. Endi 7000 dollarga olgan bo'lsalar ham o'sha paytki 7000 dollarga juda ko'p ishlar qilsa bo'lar edi. Hozir kungacha oddiy misol buni 2017 yildan beri saqlayapman dedilar. 5 yil oralig'ida saqlash 5 yilga 15 ming dollar pulingizni oborot qilsangiz ekan, boyagi 23 ming dollar pul o'zi chiqib ketar edi. Shunaqa shunaqa. Biznes qilsangiz ekan. Yo'q, bizlar lubitsil shunga saqladik deyishdi. Narxi shu Ruslan aka bu mashinalarni 11600 dollar qolni 5000 dollar ichiga aforlay natriz dayi qilib beramiz. Hammasi ichida. Hafta kelis, avlod. Barcha viloyatlarga qilib beramiz. 12 viloyatga. Bunisi 2200 dollar, bunisi 2000 dollar. Bunisi narxi 6600 dollar oxirgi narxi. Bunisi 6800 dollar oxirgi narxi. Mashinalar bugungi kunga kelib sal arzonlashgan, shunga nisbatan bizlar arzon sotyapmiz dollar kursi chiqqani uchun. Bu mashin özü bu aslı bu 7400 7500'lik mashin. Bunisi 7100 7200'lik mashin. Aslı da olup karasangiz yok. Hazır bir kunga gelip dolar kursu 1 milyon 200 bögan maksadiga mashinin narxiga tush yaptı. Az doblatçılar şaşılıp hazır oluşlarınız mümkün. Ertege dolar kursu tuşta yap. Sizler 600-700 dolar bu mashin yok. Bunisi ge yutuşunuz mümkün. Zor. Gap yok. Sizga kattakon rahmat Doniyor aka. Ma'lumotlaringiz uchun bemalol tashrif buyurasizlar do'stlar. Ana shunaqa udarnik salak ekan. Shoshilib qolinglar, sotilib ketishi mumkin, ulgurib qolinglar do'stlar. Sizlarni kutamiz shu yerda.